Hozirda poytaxtimiz bo'yicha jami 183 mingdan oshiq yerlik xonadonimizning 87%iga yangi zamonaviy askuk tizimli gaz hisoblagichlar o'rnatilindi. Ko'p qavatli xonadonlarning 18%iga xonadonlarga yangi zamonaviy askuk tizimli gaz hisoblagichlar o'rnatilib bo'lindi. Joriy yilning 1-oktyabr sanasigacha ushbu rejani to'liq bajarishni biz o'z oldimizga muhim reja qilib qo'yganmiz. Avvallari tuman gazlarda nazoratchi lavozim mavjud edi. Lavozim ushbu lavozim egasi, ya'ni nazoratchilar bir oyda bir marta xonadonga tashrif buyurib, gaz hisoblagichdagi mavjud ko'rsatkichlarni dasturga kiritish bilan shug'ullanishar edi va iste'molchilarga mavjud qarzdorlik haqidagi ogohlantirish xatlarini yuborishar edi. Hozirda 2021-yil 1-apreldan boshlab bu shtat birligi qisqartirilib, ularni o'rniga mana hozirgi o'rnatilgan zamonaviy gaz hisoblagichlarimiz ushbu vazifalarni kamkorsiz bajarib kelmoqda. Ya'ni ushbu gaz hisoblagich maxsus SIM karta orqali, mobil aloqa orqali iste'molchini bir kunlik, avvallar bir oyligini hisobini yutgan bo'lsak, hozirda biz ushbu aqlli gaz hisoblagich orqali iste'molchini bir kunlik ishlatgan gaz hajmini onlayn ravishda dasturga gaz hisoblagichni o'zi bizga yuboradi va iste'molchini pul mablag'i oldindan to'lovi 50 ming so'mdan kamayishi bilan iste'molchiga SMS xabarnomalar yuborishni boshlaydi. Iste'molchini bu haqda ogohlantiradi. Iste'molchilar ham o'z navbatida hisob raqamdagi balans, hisob raqamdagi ko'rsatkichlarni onlayn ravishda ko'rib borishligi mumkin. Avvalgi tahlillari bilan hozirgi kundagi tahlillarni solishtirma qilganimizda juda ham bir keskin ravishda iste'molchilarni 35-38%gacha tabiiy gazni tejayotganliklarini biz o'z dasturimiz orqali guvohi bo'lib kelmoqdamiz.